Tasarımız devam ededi. 5 yıl aldın fuqarolar emas, hujjatlar harakatlanadi tamoyil asosida hududlarda tashkil etilgan davlat xizmatlari markazlari orqali yurtdoshlarimizga elektron xizmat ko'rsatish tizimi yo'lga qo'yilgan edi. Bugungi kunga kelib ko'rsatiladigan xizmatlar soni 160 dan ortdi. Endilikda davlat boshqaruvi organlari faoliyatini fuqaroga xizmat qilishga yo'naltirish tamoyili bilan transformatsiya qilinishi natijasida davlat xizmatini elektron tarzda ko'rsatish ko'rsatkichi 100% olib chiqish rejalashtirilmoqda. Davlat xizmatlarini ko'rsatish milliy tizimini tubdan isloh qilish sari dadil qadamlar. Davlat xizmatlari markazlari aholi uchun muhim va kerakli xizmatlarni olish mumkin bo'lgan joyga aylanishga ulgurdi. Tashrif buyuruvchilar uchun qulay ko'rkam bo'lgan davlat xizmatlari markazlarining 160 ga yaqin innovatsion binolari barpo etildi. Bu yerda inson kundalik hayotda zarur bo'lgan 160 dan ortiq turdagi xizmatlardan foydalanish mumkin. Aholi hamda tadbirkorlik subyektlariga qulay va tezkor davlat xizmatlarini taqdim etishning zamonaviy infrastrukturasi barpo etildi. Ishbilarmonlik muhitini tubdan yaxshilash, ortiqcha byurokratik to'siqlarni bartaraf etish choralari ko'rilmoqda. Agentlik tomonidan 30 ta qonun hujjatlari, 87 ta normativ huquq hujjatlar qayta ko'rib chiqib soddalashtirildi. Natijada davlat xizmatlarini ko'rsatish uchun talab etiladigan hujjatlar soni 186 tadan 89 taga kamaydi. Shuningdek, eksterritoriallik tamoyil asosida davlat xizmatlaridan foydalanish joriy qilindi. İdara va tashkilotlar tomonidan 34 ta hujjatlar talab qilinishi kamaytirildi. Davlat xizmatlari ko'rsatishning yangi shakllari joriy qilinishi natijasida 17 ta davlat xizmatlari kompozit tarzda ko'rsatilishi yo'lga qo'yildi. Misol uchun 16 yoshgacha to'lgan shaxslarga identifikatsiya ID kartalarini berishda bir vaqtning o'zida ularni davlat soliq xizmati organlarida soliq to'lovchi sifatida hisobga qo'yish hamda fuqaroni jamg'arib boriladigan pensiya tizimida hisobga qo'yish amalga oshiriladi. Bu orqali ham fuqarolarning ortiqcha avvargarchiligiga chek qo'yiladi va pasport rasmiylashtirish jarayonining o'zida bu ikki xizmat ko'rsatiladi. Kompozit davlat xizmatlari ko'rsatilishining yo'lga qo'yilishi bilan 15 dan ortiq hujjat qisqarib, 4 ta idoraga borishga chek qo'yildi. Davlat xizmatlaridan foydalanishda jismoniy va yuridik shaxslar tomonidan ortiqcha to'langan to'lovlar soddalashtirilgan tartibda bir ish kuni ichida qaytarilishi yo'lga qo'yildi. Misol uchun, fuqarolar shunday tartibda ilgari ortiqcha to'lovlarni qaytarish bo'yicha kamida 10 kun sarflashi hamda 3-4 ta idoraga borishga majbur edi. Endilikda ortiqcha to'langan to'lovlarni qaytarish Davlat xizmatlari markazi yoki yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali murojaat qilish va tegishli pulni bir ish kuni ichida olishi mumkin. Tadbirkorlik sohasida ham birmuncha jarayonlar osonlashdi. Endilikda biznes ro'yxatdan o'tkazish bilan bir vaqtda 30 ta tijorat bankda hisob raqami ochish imkoniyati mavjud. Yuridik shaxs bo'lgan tadbirkorlik subyektlarini davlat ro'yxatidan o'tkazish bilan birga xodimlarini jamg'arib boriladigan pensiya tizimida hisobga qo'yish, shuningdek elektron raqamli imzo olish ham mumkin. Shu bilan birga davlat xizmatlari ko'rsatish tizimining yanada rivojlanishiga salbiy ta'sir ko'rsatuvchi tizimli muammolar mavjud edi. Xizmatlarning katta qismi hamon an'anaviy shaklda aholiga taqdim etib kelinmoqda. Normativ huquqiy hujjatlar davlat xizmatlarini ko'rsatishning zamonaviy shakllari va ma'muriy tartib taomillari prinsiplariga muvofiq emas. Ichki idoraviy hujjatlar bilan davlat xizmatlarini ko'rsatish tartibotlarini belgilash hanuzgacha saqlanib qolinmoqda. Boshqa qonunchilik hujjatlarida belgilangan ustuvor huquq va imtiyozlarni qo'llash rad etilishi holatlari tufayli ariza beruvchilarning ovoragarchiliklari saqlanib qolinmoqda. Ayrim davlat xizmatlarini ko'rsatuvchi vakolatli organlar tomonidan davlat xizmatlarini ko'rsatish tartiblari muntazam ravishda buzilishi sabablari bartaraf qilinmasdan qolmoqda. Davlat xizmatlarini ko'rsatishda foydalaniladigan ma'lumotlarning katta qismi raqamlashtirilmaganligi elektron hukumat tizimining barcha imkoniyatlaridan foydalanish darajasini cheklamoqda. Shundan kelib chiqib, davlat xizmatlarini rivojlantirishning 2022-2026 yillarga mo'ljallangan taraqqiyot strategiyasini tasdiqlash to'g'risidagi loyihasi ham ishlab chiqilgan. Shaxsni identifikatsiya qilishning mobil ID tizimiga o'tish, ya'ni shu shaxsni elektron raqamli imzolar yoki boshqa tasdiqlash hujjatlaridan tashqari mobil ID tizimini ham joriy qilib, bunda aynan davlat xizmatlaridan foydalanishda fuqarolarimizga, umuman xizmatdan foydalanuvchilarga bir qator yengilliklar yaratish nazarda tutilmoqda. Shuningdek, markazlarda jismoniy imkoniyati cheklangan, nogironligi bo'lgan shaxslar uchun ko'rsatiladigan inklyuziv muhitni yaratish, ya'ni ularga tubdan qulayliklar yaratish mazkur dastur bilan nazarda tutilgan. Shuningdek, fuqaroning bitta so'rovi asosida kompleks xizmatlarni ko'rsatish. Bugungi kunda aynan mana shu FHDO tizimida mazkur kompleks xizmatlarni yaratish amaliyotga joriy qilindi va mazkur amaliyot bilan keyingi xizmatlarimizni ham bog'lab qo'ymoqchimiz. FHDO organlariga elektron murojaat qilishni to'liq yo'lga qo'yish, FHDO organlaridagi xizmatlarni davlat xizmatlari markazi orqali ko'rsatish nazarda tutilmoqda. Fuqarolarimizga pullik xizmatlardan tashqari ularga o'z-o'ziga xizmat ko'rsatish tartibini joriy etish, ya'ni fuqaro markazga keladi va o'zi unga o'rgatilgan usulda xizmatdan foydalanadi va buning uchun muayyan imtiyozlarga ega bo'ladi.
Ayrim davlat xizmatlaridan foydalanish bo'yicha to'lovlarni kamaytirish, aholining ehtiyojmand qatlamlariga imtiyozlar qo'llashni joriy qilish ko'zda tutilgan. Xususan 16 yoshga to'lmagan fuqarolarga xorijga chiqish biometrik pasportini berishda undiriladigan davlat bojini O'zbekiston Respublikasi fuqarolariga xorijga chiqish biometrik pasporti berganligi uchun belgilangan davlat bojining 50% miqdorida undirish, test sinovlari tashkil etilayotgan o'quv yildan avvalgi yillarda ta'lim muassasalarini tugatgan yoshlar daftariga kiritilgan yoshlar hamda ijtimoiy himoya yagona reyestr axborot tizimida ro'yxat olingan shaxslarning farzandlari test sinovlarida ishtirok etish uchun undiriladigan to'lovlardan ozod etish maqsad qilingan. Shu bilan birga aholiga va tadbirkorlik subyektlariga axborot xizmatlarini ko'rsatish tizimini yanada takomillashtirish, sohada ilmiy tadqiqot ishlarini olib borish maqsadida agentlik huzurida davlat xizmatlarini rivojlantirish ilmiy amaliy markazi tashkil etildi. Yuqori darajadagi tadqiqotlar, xalqaro doiradagi tajriba almashishlar tizimning shaffofligini oshirishga, uning zamonaviy infrastrukturasini tezroq hayotga tatbiq qilishga turtki beradi.